Salom dostlar, sizlar bilan dahshat MMA kanali. UFC 250 turniri o'z yakuniga yetdi. Jangdan keyingi Conor McGregor, Dustin Poirier, bundan tashqari Dana White press konferensiyalarini sizlarga to'liq sifatli qilib dublyaj qildim. Bu videoda birinchi bo'lib Dana White intervyusi, keyin Conor McGregor, keyin Poirier ketma-ketlikda. Shuning uchun albatta videoni oxirigacha ko'ring. Albatta do'stlar, jang paytida sizlarga sifatli dublyajlar va albatta hamma narsadan xabardor qilib harakat qilayotganim uchun hozir o'zida bitta dahshat like bosing. Kelinglar, kanalimizdagi eng ko'p like kirgan video shu bo'ladi. Albatta hoziroq hamma odam like bossin va podjeshkadan ko'rsam yana videolar chiqaraman. Bundan tashqari yangi bo'lsangiz obuna bo'linglar. Bizning maqsadimiz 1000 ta obunachi. Salom bo'ldi. Bugun arenada 2600 ta odam bo'ldi. Attendance tonight was 2600. Hech qanday travma va boshqa narsa bo'lmadi. Nobody was transported tonight. The performance kecha jangi bonusi Rodrigezga, Murodovga, Chandler va Poirier and Poirier. Va ularning hammasiga 50 ming dollar yutishdi. Shunga ularni tabriklayman. Bugun katta kecha bo'ldi. Asosan yengil vazn uchun asosiy voqealar sodir bo'ldi. Dustin Poirier o'zining faoliyatidagi eng katta g'alabalaridan biriga erishdi. Bu jang haqida sizning fikringiz qanaqa? Chiqdi, aytgancha, Habib o'tgan hafta menga Dustin birinchi raundda kurash ishlatish kerak va stoykada jang qilmasligi kerak. Conor charchadi, buni qo'llari, oyoqlarini yo'q qilishi haqida maslahat bergandi. Habib yana 1.5 raunddan keyin Conor charchatib qo'ysa, Dustin Poirier jangda birinchi bo'lishi haqida gapirgandi. And he thought the fight would go the other way if he could get Conor out of the first round and a half. Va Michael Chandler haqida nima deb o'ylashing menga qiziq. U qoyilmaqom debyutini bugun bizga ko'rsatdi. Bilasanmi, odatda bolalar UFC kelganda ularda birinchi jang qiyin bo'ladi, ya'ni katta sahnada. Unda bunaqa narsa bo'lmadi. U oldinga harakat qildi va Hooker birinchi raundda qotib qolgandek ko'rinardi. Chandler bo'lsa unga harakat qildi va yaxshi jang ko'rsatdi. Xudoq sol, senga bunaqa platforma taqdim etilganda, ya'ni bugunga o'xshab, bundan maksimum olishing kerak. U va ba'zi jangchilar bu ishni qilishdi. Ba'zilari bo'lsa qilishmadi. Va endilikda bunda ikkita yorqin g'alabadan keyin Habib hayratda qoldimi? U bu borada nima deb o'ylaydi? Men Habib bilan gaplashdim va u menga o'zini oldingda adolatli bo'ldi. Men bu bolalarni hammasidan kuchliman. Men bolalarni mag'lub qildim, tushunmasanmi? Va bilmadim uni yakuniy qarori nima, ammo hammasi u qaytadiganga o'xshamayapti. Ko'ramiz. Va oldin ham aytganimdek, u divizionni ushlab turmaydi. U allaqachon faoliyatini yakunladi. U allaqachon faoliyatini tugatdi. Bu faqat men uni yana bir jangga ko'ndirmoqchi edim. Sizga qandaydir sana aytdinglarmi, ya'ni o'ylab olish uchun yoki qandaydir yaqinda situatsiya jang bormi? What's the schedule in your mind? Farqi yo'q, bu ikkisi hozir jang qilishdi. Ular yaqin orada jang qilmaydilar. Shunga biz hammasini keyinchalik hal qilamiz. Demak, Habib ketsa, Chandler va Poirier titul uchun jang qiladilarmi? Ha. Demak, Conor yana aktiv bo'lmoqchi, jang o'tkazmoqchi. Siz unga yaqin orada jang tashkil qilish reja qilganmisiz? Bilmadim. 1-2 soatdan keyin u menga qo'ng'iroq qiladi va nima qilmoqchi bo'lganligi haqida millionta variantlarni aytadi. Shunga ko'ramiz, u bilan nima bo'lishini hal qilamiz. Ha, Dustin hozir boshqacharoq yo'nalishdan ketmoqda, ammo ular ikkisi trilogiyaga rozimiz deb aytishdi. Bu variantni imkoni bormi? Ha, bilasanmi, bir bo'lsa, albatta trilogiyaga o'rin bor. Mahmud Murodov setkadan sakradi va senga unga Instagramda obuna bo'lishni so'radi. Bu haqiqatmi? Ha, u klerkadan sakradi va Dana deb baqirdi. Men oldiga bordim va u menga nega sen menga Instagramda obuna bo'lmagansan deb aytdi. Men unga hozir obuna bo'laman dedim va bu ishni qildim. Sen Conor yaxshi bilasan va uni shaxsan taniganing uchun u Conor McGregor bu mag'lubiyatga qanday qaraydi? Ha, bilasanmi, bu narsa uni och qiladi deb o'ylayman. Mani fikrimcha u ancha och bo'ladi, ammo ikki variant bor. U yoki och bo'ladi yoki tugatadi. Pullar unda ko'p. Agar bunda o'ylab qarasak, Maroki filmi muxlisiman va bu xuddi Rocky 3ga o'xshaydi, to'g'rimi? Sen 100 metrlik yaxtada kelsang, sanda zo'r hayot, hayvon va yirtqich bo'lish qiyin. Tushunasanmi? Agar sen shunday yashasang, shunday, sanda hamma narsa bor. U bu yerga kelganda yosh bo'lgan, och bo'lgan, unda pul bo'lmagan, ammo u qimmat narsalar xohlagan, qimmat kostyumlar xohlagan, mashinalar, uylar xohlagan. Unda hozir buni hammasi bor, tushunasanmi? Shuning uchun bilmayman, bu borada aytganimdek ikki yo'l bor. Conor, albatta sen boshqa natija xohlagansan. Hozir sani hissiyotlaring qanday? Ha, mani yuragim chilparchin bo'ldi, Jon. Qiyin mag'lubiyat.
Zo'r o'sishlar va yiqilishlar bizning o'yinda. Men oyog'im o'ldi. Menga lokiklar berilgan bo'lsa ham, ular baribir men oyog'imni oldi. Muskullarimdan o'tardi va oyog'im qizargan va oyog'im qizargan. Xuddi meni shimlarimda futbol koptogi borligiga o'xshaydi. Shuning uchun nima bo'lsa ham, Dastin yaxshi jang ko'rsatdi, o'tdagi davom qildi. Ammo men yaxshi ko'tarildim va men uni aylantirdim. Ikkinchi raundda klinch qilsammikin dedim, chunki klinchda o'zim yaxshi his qilardim. Klinchda undan yaxshiman deb o'ylagandim, ammo kech edi. Oyoq yo'q edi va men to'g'rilana olmadim va mana shu hammasi. Dastin qoyilmaqom ish qildi. Men uchun xursandman. U bilan uchrashganimdan xursandman va UFC ning 11-chi main eventiga xursandman. Mana shu hammasi. Albatta hammasi qiyin. Bilmadim, hozir menda qanday hissiyotlar. Konor, seni kayfiyatin tushmoqchi emasman, ammo Habib seni mag'lubiyatingga reaksiya bildirdi va u mana shunday yozib qoldirdi. Ya'ni, jamoani, sparring partnyorlarni, seni chempion qilgan odamlarni alishtirsang va uzoqga ketib yosh bolalar bilan urushib yursang, natija shunday bo'ladi deb yozgan. Sen Habib bunday gaplarga qanday javob bergan bo'larding? Men birinchi kunimdan beri o'zimni jamoam bilan bo'lganman. Men hech qanday jamoamni o'zgartirmaganman. Nima bo'lgan bo'lsa bo'ldi. Hech qanday sportga oid hurmatlik yo'q. Mana bu odam haqiqatan qanday? Ya'ni o'zini niqob ostida va nima farqi bor? Qaytadimi yoki yo'qmi? U rokiklar urmaydi-ku, tushunasanmi? Dastindan yerdanma ko'tarildim va uni aylantirdim. Setkaga taqadim, tushunasizmi? Bu joylarni tomosha qiling. Men aytganimdek, stillar jangi qildilar. Hamma janglar har xil bo'ladi. Shuning uchun bu prestijni ushla olmayman, tushunasanmi? Kimda qancha g'oliblik, mag'lubiyat borligi bu farqi yo'q. Hamma jangchilar, hamma raqiblarni oldida boshqacha bo'ladi. Mana shu hammasi. Dastin bugun o'zini ishini zo'r qildi. Ustoykali, tajribali va endikda unda bu lokik bor. Men oldinga harakat qilaman. Agar Habib bunday gapirayotgan bo'lsa, yana bir bor urushamiz. Qani kel, tushunasanmi? Men bu yerdaman, men tayyorman. Bu bo'lsa hammasi gaplar. Qaytmoqchi bo'lsang, harakat qil. Konor, hozir internetda muxlislaringning asosiy fikri, ya'ni hattoki afsonalar ham mag'lub bo'ladi. Sen oxirgacha qo'llab turadigan muxlislaringga nima degan bo'larding? Men ularni qo'llab-quvvatlashlariga minnatdorman. Bu menga ko'tarilishimga yordam beradi. Bu meni hayotimga, karyeramga ham taalluqli. Va aytganimdek, men bu yerga kelganimda jang qilganimdan xursandman. Tushunasanmi? Trenirovka qilish, dieta qilish, 150 funt qilish va chiqib jang qilish. Men buni muxlislar uchun qilganman va muxlislar meni qo'llaganlar uchun rahmat. Va men ularni uyaltirib qo'ygan na juda ham afsuslanmoqman. Press konferensiyada sen 2 kere chempion, buni 2 marta qiladi degani. Sen hali ham titul jang qilmoqchimisan yoki katta janglar bilan kifoyalanib qolasanmi? Yo'q, albatta, men ko'tarilib bu Irland bayrog'i bilan yangi kamar yutmoqchiman va bu biznesda har narsa bo'lishi mumkin. Agar sen aktiv bo'lsang, agar jang qilsang, hammasi seni qo'lingga keladi. Agar jang qilib yursang, mana bu dastinda qo'l keldi va bu narsa menga qarshi o'ynadi. Ammo ha, kamar uchun qarab turaman, shubhasiz. Hammaga rahmat, sizlarni qadrlayman, hammaga rahmat. Dastin, seni tabriklaymiz. Ha, bu titul jang bo'lmadi, ammo bu katta jang. Sen o'zingni qanday his qilmoqdasan va seni kaderingda bu jang qanday ahamiyatga ega? Bu topda turadi. Ha, bu topovi jang. Men Max Holloway mag'lub qildim va vaqtinchalik kamarni oldim. Konorni asosiy kartda nokaut qildim. Ha, bu juda ham zo'r. Men baxtliman. Jang vaqtida sen kurash ishlatding. Bizga bu katta faktor bo'lishini bilar edik. Ammo sen oyoqlaringda turib uni nokaut qilding. Sening asosiy rejang kurashda urushmi yoki stoykadami? Men asosiy rejam oyoqda turib qolmaslik edi. Ya'ni jang payti oyoqda turmaslik, birinchi va raund boshlarida boksirovat qilmaslik edi. Reja oyoq bilan zarba berish, kurash hammasi birdaniga ichki va tashqi lokiklar bilan urish va oyoqni yo'q qilish. Mayk Braun murabbiyim bu lokiklarga e'tibor berishimni aytdi. Men udarkani ko'p urishimni xohlamadim va bu narsa ish berdi. Men uni oyog'ini o'ldirdim. Ikkinchi logikdan keyin unga qiyinligini sezdim. Konor o'ziga kelib qaytishi gapirmoqda. Nima deb o'ylaysan, trilogiya qachondir bo'ladimi? Bizda nokautlar bo'yicha hozirda hisob 1-1. Bu nokautlar orali. Ko'ramiz nima bo'larkan. Men hech nima bilmayman. Kelajakda nima bo'lishini ko'ramiz. Hozir 1-1. Ikkimiz bir-birimiz nokaut qildik. Shunga trilogiya qilishga to'g'ri kelsa, albatta bu ish bo'ladi. Dana White sanni oldim bu yerida edi va uni aytishiga qaraganda u Habib bilan gaplashgan va Habib qaytmoqchi emasga o'xshaydi. Senga bu xabar qandaydir ta'sir qildimi va agar u qaytmasa, sen kamar uchun Chandler bilan jang qilasanmi? Bu jang senga qandaydir ahamiyatga egami? Yo'q, Chandlerga hurmat bo'lsin, bu bola zo'r. Ammo qanday qilib men mag'lub qilgan bolani mag'lub qilgan jangchi bilan titul qolishim mumkin? Bu meni UFC'da 27-28-chi jangim. Men harakat qildim, hamma eng yomon jangchilardan o'tdim. Oldinga kelish uchun, shuning uchun Chandler Olivier
Oliveira bilan jang qilishi kerak. Menga bu jang hozirda qiziq emas. Undan ko'ra men o'zimni ochiq sovusimni sotaman. Hozirda unda senga nima qiziq? Conor bilan revansh yoki boshqa jang? Ha, Conor bilan revansh menga qiziq. Men har doim Nate Diaz'ni mag'lub qilmoqchi bo'lganman. Bu jang ham menga qiziq. Ammo bilmadim, menga qandaydir jang topishadi. Conor bilan hozir hisob 1-1. Nate Diaz hozirda ketib qoldi va internetda har xil narsalar demoqda. Ammo uyga boraman va u yerda hammasini ko'ramiz.